YouTube kanalimizni подписчик lari, yurtdoshlar. Bugungi sizlarga ko'rsatacak joyimiz, do'stlar, Boran заправка da bo'ladi. 3 этаж, holva joy, 200 kvadrat. Местоположение si ham zo'r. Joyimiz ham 3 этаж. Bu yerimiz yine garajimiz. Ayanda bog' taraflar ham, bog'lar ham bor. Hozir ichon tarafdan borib ko'rsatamiz bog'ini esa. Chiqib kelaverish лестница lar ishini quyma лестница. Bu yerimiz demir eshik qo'yilgan. И bunda yana bir сетка eshik qo'yib qo'yibdilar. Bu yerimizda yana раковина место si bo'ladi. Konditsionerlar qo'yilgan, lyustralar qo'yilib, потолок larimiz натяжной потолок. Ham yerimiz birinchi этаж, taxta pol. Bu yerda yana televizor, уголок hamma ishlari qoladi. Bu yerimizda кухня miz. Кухня miz ham shunday ko'rinishda. Холодильник lar hamma yerda qo'yilgan. Санузел imiz banda. Санузел imiz ham shu kafellar urilgan до потолка. Bu yon tarafimiz bog'imiz. Bog'imiz ham keyin tushgan. Bu yondan kelib chiqsangizlar ham bo'ladi. Bu yerda birinchi этаж da спальня si. Спальня bu yerda televizor hamma ishlari bor. Eshiklarimiz MDF eshiklar. Ikkinchi этаж ga chiqarish лестница miz lak urilib, shuni chiroylatib qo'yibdilar. Devorlarimiz ham beri mo'yshiya обойлар. Ikkinchi этаж imizda hamma yeri laminat po'latilingan, do'stlar. O'ng tarafimizda zalni usti zal, bu yerni спальня etib qo'yibdilar. Потолок larimiz ham figura bezatilgan. Bu yerda yana holu, katta holu bor yana ikkinchi этаж da. Bu yerni beklab bersangizlar, bir xona qilsangizlar ham bo'ladi. И bu yerga bir санузел tashlab bersangizlar. Bu yerimiz спальня miz. Спальня. Bu yon tarafda yana bir спальня. Shunday ko'rinishda. Kvadrat metrini aytib o'tamiz, do'stlar. Bu joyimiz Boran заправка da joylashgan. 3 этаж hovli joy. 200 kvadrat. Pulni to'xtaladigan bo'lsak, 1 milliard deb turibdi jihozlari bilan. Ozgina qaytadigan yeri bor. Kimni qiziqtiradigan bo'lsa, ekranda nomerlarni qo'yamiz. Murojaat etsangizlar, kelib ko'rsatamiz.